بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمت لأهل إسلام مؤمن مسلمان براد الله alloh taolo hammamizni tan jonimizni sog' salomat qilib hamisha rusi hidoyatda qilsin alloh subhana va taolo qur'oni azim ishanda qirqdan ortiq oyatda ota onani qadr qimmatini bilishlik ota onani hurmat qilish ota onani xizmatini qilish ota onani rozi qilish to'g'risidagi oyatlar keltirgan bir oyat borki injilda ham tavrotda ham quronda ham o'zgarmay kelgan bu oyatni ma'nosi ota ona rozi olloh rozi kim bo'lishidan qat'iy nazar ota onani rozi qilgandan olloh rozi bo'ladi norizo qilganni olloh ibodatiga ham taqvosiga ham qaramaydi payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallam zamonalarida nihoyatda ibodatga berilgan sahiy ikki marta jihodda qatnashgan alqama degan sahoba bor edi bir kuni payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallam hazrati ali karramallohu vaju hazrati bilol hazrati umar sahobai ikromlar bilan suhbatlashib o'tirganlarida bir ayol izn so'rab yig'lab kirib keldi nima voqea bo'ldi deb so'radilar sarvari odam sahoba alqama do'stingiz og'irlashib qoldilar nihoyatda qattiq sakrotda yotibdilar shuni xabarini bergani keldim dedi ayol payg'ambarimiz muhammad sollallohu alayhi vasallam sufi bilolga hazrati aliga borib alqamani holidan xabar olinglar dedilar sahobalar kelisha haqiqatda alqama og'ir yotardi bu holatni ko'rgan hazrati umar aytdilarki la ilaha illalloh muhammadu rasululloh degan kalima har kimning oxirgi so'zi bo'lsa u albatta jannatiydir birodar la iloha illallohni ayting tahlil ayting alqama hamma so'zni gapirardiyu la ilaha illalloh muhammadu rasulullohga tili kelmasdi uch to'rt marta qaytarishsa ham aytolmadi kalimani yo rabbiy islomga diniga yoshligidan kirgan iymon e'tiqodi mustahkam bo'lgan namozxon ro'zador sahiy jihodda qatnashgan insonni tili la iloha illallohga kelmayaptiya ki sufi bilolga ke aytishdi işte bu voqeani muhammad sollallohu alayhi vasallamga yetkazing sufi bilol kelib ke yo rasulalloh alqama og'ir ahvolda boshqa so'zlarni gapiryaptiyu la ilaha illallohga ki tili kelmayapti alqamaniya alqamani tili kalima shahodatga kelmayapti yo ya rasululloh payg'ambarimizni eslariga bir narsa tushgandek alqamani ota onasi bormi dedilar otasi yoshligida de, o'tib ketganu onasi hayot onasi qaytdi onasi boshqa joyda turadi boring bilol onaxon kelolsa kelsinlar agar kelolmasalar man o'zim borib ko'rishaman dedilar sufi bilol alqamani onasini uyiga kelib aytdilarki sizga muhammad rasulullohdan salom agar borolsangiz chaqiryaptilar borolmasangiz o'zlari keladilar onaxon aytdilar jonim fido bo'lsin muhammad rasulullohga payg'ambarimizga men hali u darajada emasman men o'zim boraman u zotni dargohlariga onaxon kelib payg'ambarimizga salom berdilar keling onaxonim yuqoridan joy ko'rsatdilar o'g'lingiz alqama qanday yigit o'g'lim yaxshi yigit o'ziz mendan yaxshi bo'lasiz-ku yo ya Rasululloh. namozxon toat ibodatga kuchlik sir sadaqa, jihodda o'ziz bilan birga qatnashgan sizga qanaqa onaxon sizga ha man o'g'limdan norizoman man ko'nglim singan o'g'limdan man o'g'limdan arazlaganman rozi bo'ling rozi bo'lolmayman juda qattiq dilimni ranjitgan yetti sakkiz yoshida otadan qoldi shu bolamga o'gay ota o'qrayib qarasa qandoq chideyman deb butun yoshlik umrimni shu alqama o'g'limni deb fido qildim Yema yedirdim shu bolam agar mabodo bir o'gay ota urib qolsa qosh qovoq o'yib qolsa men bunga chidolmasligimni bilib umrimni shu bolamga baxshida qilgandim. katta bo'ldi uylantirdim o'g'lim o'zgardi Menga umuman e'tibori yo'qoldi faqat xotinini maqtidi, xotiniga butun yaxshi gaplarni gapiradi Men bilan umuman gaplashmay qoldi bu narsa dilimga qattiq botdi o'g'lim Men bormanmi yo'qmanmi umuman e'tibori bo'lmay qoldi Men bu holatni ko'rib dilim ranjib ortiq bu uyda birga yashayolmasligimizni tushundimda men alohida bo'lib chiqib ketayotganimda ko'nglim uchun ham onajon qayoqqa ketyapsiz mani boqib katta qilgansiz xizmatingizni qilishim kerak deyishni o'rniga o'zlari yuklarimni ko'tarib oorib berdi Men norizoman undan rozi bo'lmaysizmi onaxon yo'q Bilal ali maydonga o'tinni yig'ing gulxan yoqing alqamani o'sha gulxanda olib chiqib yoqamiz yondiramiz onasini norizo qilgan alqamani bir o'tda kuyishini onasi ko'rsin kimni yoqasizlar alqamani o'g'lingizni yoqamiz yondiramiz hozir qalbimni mevasini yoqasizlarmi mani yagona o'g'limni yoqasizlarmi undan ko'ra meni yoqilganim yaxshi emasmi? bolamni yoqmanglar onaxon agar siz rozi bo'lmasangiz ikki marta jihodda qatnashgan ekan u kechalari turib ibodat qilib beshvah namozni doim o'qib yurarkan sahoba ikrom bo'lgan ekan deb olloh jannatga kirgizmaydi do'zaxda onasini yig'latgan onasini norizo qilgan alqama jahannamda yonadi olloh guvoh dedi ona siz guvohsiz yo rasulalloh o'g'limdan dilim biron marta rushnolik ko'rmagan bo'lsa ham qiynalib qornimda ko'tarib to'qqiz oy ko'tarib yurganlarimga o'limni bo'ynimga olib tuqqanlarimga bir parcha etligidan boqib katta qilganlarimga mingdan ming roziman bolamdan bolam jannatda bo'lsin bolam yoqilmasin Men roziman bolamdan Bilal alqamadan xabar oling dedilar sarvar olam sufi bilol alqama yotgan uyga kirmasdan ostonada alqamani la ilaha illalloh muhammadun rasululloh deb jon berganini eshitdi azizlar onalar qadamin ostida jannat bu so'zni muhammad rasullh sallallohu alayhi vasallam aytganlar sarvar olam o'zlari yuvishda qatnashdilar janozani o'zlari o'qidilar va qabrda ko'milgandan keyin aytdilar y ey mani deb vatanini tark etib men, men bilan birga din uchun madinaga hijrat qilganlar men bilan birga kelganlarga ge, uyini molini berib yordam bergan madinalik ansorlar biz shunday katta savob ish qilyapmiz deb ota onangiz esingizdan chiqib qolmasin payg'ambarni orqasida iqtido qilib namoz o'qib jihodlarda qatnashganlarni oldin qarashadi onani otani rozi qilganmi ota onani norizi qilgan bo'lsa ularni u ibodatiga olloh nazarini tashlamaydi yo rabbiy dunyodan o'tgan onalarimizni otalarimizni rahmat qilgin hayotlarini umrlarini uzoq qilgin xizmatlarini qilib